Assalomu alaykum aziz vohadoshlar, qadrli teletomoshabinlar. Efirda kun mavzusi ko'rsatuvining navbatdagi soni. Bugun ham siz uchun eng kerakli bo'lgan ma'lumotlarni e'tiboringizga havola etishga harakat qilamiz. Xabaringiz bor, davlatimiz rahbari 2023-yilning 21-noyabr sanasida yer hisobi va kadastr xizmatlari mavzusiga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishini o'tkazgan edilar va sohaga oid muhim hujjatni qabul qilish to'g'risida ko'rsatmalarni bergan edilar va ma'lumotlarga ko'ra mamlakatimizda 3 million 600 dan ortiq qonuniy hujjatga ega bo'lmagan yoki to'liq bo'lmagan yer uchastkalari mavjud va ularni qonuniy tartibda o'rganib chiqish masalalari ham aynan mana shu videoselektorda topshiriq sifatida berilgan edi. Aynan shu topshiriqlar ijrosi yuzasidan Oliy Majlis Qonunchilik Palatasi deputatlari tomonidan qonun loyihasi ishlab chiqildi va muhokamaga qo'yildi. Shundan so'ng 2024-yilning 5-avgust sanasida ko'plab aholining muammolariga, ya'ni yer bilan bog'liq bo'lgan muammolarga yechim topiladigan asosiy bir barchani quvontirgan qonun qabul qilindi desak ham aslo mubolag'a bo'lmaydi. Demak, mazkur qonun o'z boshimchalik bilan egallangan yer uchastkalari hamda ularda qurilgan bino va inshootlarga bo'lgan huquqlarni e'tirof etish to'g'risidagi qonun hisoblanadi. Aynan mana shu qonunning mazmun mohiyati to'g'risida to'liq ma'lumot olish uchun bugun studiyamizga bir guruh mutaxassislarni taklif etganmiz. Dastlab ularni tanishtirib o'taman. Viloyat adliya boshqarmasi mas'ul xodimi Behruz Sharipov hamda ayni mana shu boshqarmaning yana bir mas'ul xodimi Zuhriddin Hamroyev hamda viloyat kadastr boshqarmasi axborot xizmati rahbari Husan Umirovlar bugun studiyamiz mehmoni bo'lib turishibdi. Avvalambor assalomu alaykum. E'tirof etib o'tishimiz kerak, mazkur qonun ko'pchilik aholi kutayotgan hamda millionlab oilalarni o'sha hayotiga daxldor bo'lgan qonun hisoblanadi. Ancha fursat o'tgandan so'ng, ko'plab o'rganishlardan so'ng mazkur qonun qabul qilindi. Hamda dastlabki savol bilan viloyat adliya boshqarmasi mas'ul xodimiga yuzlanmoqchiman. Ushbu qonun qaysi turdagi yer uchastkalariga egalik qilish huquqini beradi? Ya'ni qonunga muvofiq qanday huquqlar e'tirof etilmoqda? Avvalambor assalomu alaykum, yana bir marta taklif etganlaringiz uchun rahmat. Ushbu qonun o'zi shu 2024-yil 5-avgust kuni prezidentimiz tomonidan imzolandi va 3 oy o'tgandan so'ng kuchga kiradi. Bu 35 ta moddadan iborat. Ushbu qonunda birinchi navbatda qabul qilinishdan maqsad uni o'sha ayni paytda dolzarbligi va birinchi navbatda qaysi turdagi egallab olingan o'z boshimchalik bilan egallab olingan yer uchastkalariga nisbatan huquqlarni e'tirof etilishi o'sha qonunda aniq belgilab qo'yilgan. Jumladan o'sha o'z boshimchalik bilan egallab olingan yer uchastkalariga hamda ularda qurilgan bino inshootlariga bo'lgan huquqlarni e'tirof etishga bog'liq munosabatlarni ushbu qonun orqali tartibga solib beriladi. Ushbu qonunda o'sha 8 ta holatda, ya'ni 8 ta tartib bilan egallab olingan yerlarga nisbatan huquqlarni e'tirof etish belgilab berilgan. Bular o'sha birinchi navbatda 2018-yil 1-mayga qadar O'zbekiston Respublikasi fuqarolari va O'zbekiston Respublikasida doimiy yashab turgan va fuqarolik bo'lmagan shaxslarni o'sha uy joy qurish orqali o'z boshimcha tarzda egallab olingan o'sha yer uchastkalari va unda qurilgan bino inshootlariga nisbatan huquqlari e'tirof etiladi. Undan tashqari yuridik shaxslar, rezidentlar va ularga o'sha qonunchilik hujjatlariga muvofiq ajratilgan yer uchastkalari huquqlari tasdiqlab turibdi, lekin hali to'liq o'sha yer maydonini o'zlari nomlariga o'tkaza olmagan bo'lsa, o'sha 2018-yil 1-mayga qadar shunday holatlarda hududda qurilgan bino inshootlariga nisbatan ham e'tirof etiladi. Undan tashqari O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi qaroriga asosan tashkil etilgan ko'chmas mulklarga nisbatan huquqni e'tirof etishlarni tashkil etish bo'yicha tuman shaharlar tomonidan e'tirof etilgan va topshirishi mumkin bo'lgan hollarga nisbatan yoki rad etilgan hollarda ana shunday holatlarga ham e'tirof etish huquqi belgilangan. Undan tashqari 2021-yil 8-iyun kuniga qadar hokimning qaroriga ko'ra qonunchilik hujjatlariga muvofiq fuqarolarga, yakka tartibdagi tadbirkorlar yoki rezident bo'lgan yuridik shaxslarga ajratilgan va tasdiqlash masalasi Qoraqalpog'iston Respublikasi o'sha viloyatlar va Toshkent shahri hokimliklari tomonidan qolib ketgan yoki ijroda turgan o'sha tasdiqlash masalasi ko'rib chiqilayotgan
yer munosabatlariga nisbatan qo'llaniladi. Bundan tashqari o'sha fuqarolarning bog'dorchilik va uzumchilik shirkatlari hududdagi tur joylariga hamda ularda o'sha egallagan yer uchastkalariga nisbatan va 2020 yil 9-martga qadar kichik sanoat zonalari qurish uchun va o'sha kichik sanoat zonalari hududda joylashtirilgan tadbirkorlik subyektlarini yashash uchun mo'ljallanmagan binolar. Ya'ni bu yerda o'sha yashash maqsadi bo'lmasligi kerak va o'shanda inshootlar joylashgan yer uchastkalari uchun ham e'tirof etish belgilangan. Shuningdek, xususiylashtirilgan bino va inshootlarga egallangan yer uchastkasiga va fuqarolarning yakka tartibdagi tadbirkorlarning va rezident bo'lgan yuridik shaxslarning qonunchilikka muvofiq huquqlari e'tirof etilgan bino va inshootlari egallagan yer uchastkalariga nisbatan o'sha huquqlarni e'tirof etish asoslari va tartiblarini belgilab beradi. Qonunning 1-moddasida ham ta'kidlangan mana shunday 8 ta holatlarda o'zboshimchalik bilan egallab olingan yer munosabatlariga nisbatan o'sha fuqarolarning va O'zbekiston Respublikasida fuqaro bo'lmagan shaxslarni yer uchastkasiga nisbatan huquqlarini e'tirof etish masalasi ko'rib chiqilishi belgilangan. Demak, mana shu hozir qonunga muvofiq qanday huquqlar e'tirof etilayotgani haqida ma'lumotlar berib o'tdingiz. Demak, dastlab fuqarolarimiz qonun loyihasi bilan yaxshi tanish bo'lishlari kerak. Va o'sha tanishib chiqishdi va bu qonun ijtimoiy tarmoqlarda ham, rasmiy saytlarda ham e'lon qilindi. Juda ham ko'pchilik aholi orasida deyarli ma'lumotlarga ko'ra 10 milliondan ortiq aholimizda aynan mana shu yer bilan bog'liq muammolar bor. O'zboshimchalik bilan egallangan yerlar bilan bog'liq, o'sha qonun bilan bog'liq muammolar bor-da. Yana bir savol menda paydo bo'lyapti. Qonun kuchga kirgandan so'ng fuqarolarimiz qayerga va kimga murojaat qilishlari kerak bo'ladi? Qonunga muvofiq qanday huquqlar e'tirof etilayotganini bilib olishdi. Demak, shundan so'ng ular qayerga va kimga murojaat qilishlari kerak? Qonunga muvofiq. Savol uchun oldindan rahmat. Hech kim va hech qayerga, hech qaysi davlat idoralariga murojaat qilmaydi. Hamma jarayon qonunda aniq qilib yozib qo'yilgan. Shu tegishli davlat idoralarining o'zlari reja grafik asosida ishlar amalga oshiriladi va reja grafik asosida har bitta mahalla kerak bo'lsa uyma-uy yurib davlat idoralarining o'zlari xatlov ishlarini amalga oshirib, axborot tizimiga yuklashadi. Va shu jarayondan keyin fuqarolar hech qayerga borishlari shart emas. Demak, ortiqcha ovoragarchiliklarga yo'l qo'yilmaydi. Xuddi shunday. To'g'rimi? Ortiqcha ovoragarchiliklarga yo'l qo'yilmaslik maqsadida davlat idoralari, kadastr xodimlari reja grafik asosida ishlarni amalga oshirishadi. Rahmat javoblaringiz uchun. Demak, yana bizda savol bor. Yakka tartibdagi uy-joy qurilgan yer uchastkalariga bo'lgan ijara huquqi qanday o'lchamlarda fuqarolarga beriladi? Yakka tartibdagi uy-joy qurilgan yer uchastkasiga bo'lgan ijara huquqi quyidagi o'lchamlarda fuqarolarga beriladi. Agar yer uchastkasi 1998 yil 1-iyulga qadar fuqaro tomonidan egallangan bo'lsa, barcha hududlarda 0,124 gektardan ko'p bo'lmagan o'lchamda o'lchab beriladi. Agar yer uchastkasi 1998 yil 1-iyuldan 2018 yilning 1-mayiga qadar egallangan bo'lsa, Toshkent shahar va viloyat shaharlarida 0,106 gektardan, qolgan hududlarda esa 0,112 gektardan ko'p bo'lmagan o'lchamda fuqarolarga beriladi. Bu yerda yana bir narsani alohida aytib o'tishimiz kerak. Avval boshqa ma'muriy hududiy birlik tarkibida bo'lib, keyinchalik shahar markaziga o'tgan yer uchastkalarida o'sha fuqarolarga oldingi ma'muriy hududiy birlik asosida beriladi. Shuningdek, agar fuqarolar tomonidan sug'oriladigan yer uchastkasi egallab olingan bo'lsa, bu qonunchilikda belgilangan tartibda sug'oriladigan yer uchastkasi yer toifasi boshqa tartibga o'tkazilgandan keyingina fuqarolarga ijara huquqi va o'sha yer uchastkasida qurgan binoga mulk huquqi berilishi mumkin. Tushunarli. Demak, yana o'z-o'zidan bir savol paydo bo'ladi-da. Ijara huquqi e'tirof etilganidan so'ng fuqarolardan qaysidir qanchadir miqdorda to'lov talab qilinadimi? Agar talab qilinadigan bo'lsa, uni to'lovi qancha miqdorda belgilanadi? Albatta, qonunning 23-moddasida bu ko'rsatib o'tilgan. Shu yer uchastkasining ijara huquqi e'tirof etilganda fuqarolardan bir martalik yig'im undirib olinadi. Bu yig'im miqdori hududlar kesimida tabaqalashtirilgan. Shuningdek, ba'zi bir fuqarolardan yig'im undirilmaydi. Hozirda o'sha
Toshkent viloyatida fuqarolardan 5 bazaviy hisoblash miqdorining 5 barobar miqdorida, shuningdek viloyat markazlaridan bazaviy hisoblash miqdorining 3 barobar miqdorida, viloyatga bo'ysunadigan shaharlardan bazaviy hisoblash miqdorining 2 barobar miqdorida, shuningdek boshqa hududiy birliklardan bazaviy hisoblash miqdorining 1 barobar miqdorida yig'im undiriladi. Yig'im undirilmagan holatlar ham bor. Bu ikkita, ya'ni birinchisi o'sha oldingi aksiya, ya'ni 2018-yilda bo'lgan aksiyada yig'im pulini bergan, lekin dal ro'yxatdan o'tkaza olmagan fuqarolar mavjud. O'sha fuqarolardan yig'im undirilmaydi. Shuningdek, birinchi va ikkinchi guruh nogironlari ham bor. O'sha birinchi va ikkinchi guruh nogironlaridan ham yig'im undirilmaydi. Bundan tashqari, yagona reyestrga kiritilgan fuqarolar mavjud. O'sha fuqarolardan yig'imning 50% undiriladi. Shuningdek, o'sha 2018-yilda yig'im undirgan, lekin 2024-yilda o'sha 2018 va 2024-yilda orasida farq mavjud bo'lishi mumkin. O'sha fuqarolardan o'sha farq ham undirilmaydi. Demak, qonunda imtiyozdan foydalanishlari ham mumkin ekan fuqarolar. Demak, mazkur qonun yangi va aholini juda ham qiziqtirayotgan mavzulardan biri hisoblanadi. Mazkur qonun aynan belgilab berilganidek qonun kuchga kirgunga qadar barcha joylarda, tashkilot muassasalarida, ayniqsa ommaviy axborot vositalari orqali qonunning mazmun mohiyati bilan bog'liq mavzularni o'sha targ'ibot qilish, tushuntirish ham bevosita ko'rsatib o'tilgan. Bizni o'ylashimizcha ushbu mavzu sizni bee'tibor qoldirmaydi va sizni qiziqtirgan savollarga keraklicha javoblarni bera olyapmiz degan umiddamiz. Shunday savolni men o'qib qoldim-da, agar yer uchastkasini hozir ayni daqiqada egallab olib, keyin hujjat qilaman-da deb qurilish qilishi mumkinmi? Qonunda aniq qilib yozib qo'yilgan 2018-yil 1-maygacha bo'lgan holatlar ko'rib chiqiladi deyilgan. Agar fuqarolar tomonidan hozir yoki 1-2 balkim 3 yil oldin bu harakatlar amalga oshirilgan bo'lsa, bu holatlar qonunga tatbiq etilmaydi va qonun doirasida ham ko'rib chiqilmaydi. Shuning uchun qonun buzilish holatlariga yo'l qo'ymasliklarini, aks holda yer qonun buzilish holatlariga yo'l qo'ygan jismoniy va yuridik shaxslar tomonidan qonunchilikda ma'muriy va jinoiy javobgarlikka tortilishi qat'iyan belgilab qo'yilgan. Studiyamiz mehmonlaridan so'ragan bo'lardim, o'zingizni fikringizni bildirib o'tsangiz. Davlatimizda mazkur qonunning qabul qilinishi aholi o'rtasida qanday bir kelishmovchiliklarni oldini oladi? Aholimiz uchun qanaqa bir qulayliklarni yaratadi? Umumiy bir tartibda o'zingizni shaxsiy fikringizni aytishingiz mumkin, marhamat. Yer bu umummilliy boyligimiz. Yerni asrab avaylash har birimizning ham burchimiz, ham vazifamizdir. Hozirgi kunda yer qonunchiligida yer nazorati tadbirlari muntazam ravishda barcha hududlarda amalga oshirilmoqda. Shunday bo'lsa-da, yer qonun buzilish holatlarini hozirgi kungacha sodir etib kelayotgan fuqarolarimiz yo'q emas. Shu sababli hozirda yangi qonun asosida hujjatlashtirib olaman degan fikrlar bilan yerlarni o'z boshimchalik bilan egallab olib, jinoiy hamda ma'muriy javobgarlikka ham tortilib qolish holatlari ko'p kuzatilyapti. Shu sababli fuqarolardan so'rab qolardikki, yer qonun buzilish holatlariga yo'l qo'ymasliklarini yana bir bor eslatib o'tmoqchimiz. Bundan tashqari, o'sha fuqarolardan oxirgi paytlarda juda ko'p murojaatlar kelib tushgan, o'sha o'z boshimchalikni egallab olgan kadastr xodimlari tomonidan tegishli ma'muriy javobgarliklar tortilgan, o'sha ma'muriy javobgarliklarni bartaraf qilish bo'yicha juda ko'p murojaatlar kelib tushayotgandi. Bu qonunning qabul qilinishi o'sha murojaatlarning kamayishiga, fuqarolarning xursand bo'lishiga olib keldi. Demak, bevosita ishtirok uchun va kerakli, qiziqarli ma'lumotlar uchun barcha mutaxassislarimizga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Aziz teletomoshabinlar, kun mavzusi ko'rsatuv uchun ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetib boryapti. Alohida ta'kidlashimiz joiz, bugun mamlakatimizda barcha sohalarda keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilyapti va islohotlardan asosiy maqsad fuqarolarning qonuniy manfaatlarini ta'minlash, ular uchun munosib yashash sharoitlarini yaratish hisoblanadi. Ko'rsatuvimiz davomida e'tiboringizga havola etilgan barcha ma'lumotlar sizni bee'tibor qoldirmaydi va mavzu yuzasidan qiziqtirgan savollaringizga keraklicha javoblarni oldingiz. Eslatib o'tamiz, biz kun mavzusi ko'rsatuvi davomida davlatimiz rahbari tomonidan bevosita imzolangan, o'zboshimchalik bilan egallangan yer uchastkalari hamda
ularda qurilgan bino va inshootlarga bo'lgan huquqlarni e'tirof etish to'g'risidagi qonunning mazmun mohiyati haqida mutaxassislardan keraklicha javoblarni oldik. Mavzu yuzasidan savollaringiz bo'lsa, bevosita mutaxassislarga murojaat qilishingiz mumkin. Shuning bilan kun mavzusi ko'rsatuvining ushbu soniga yakun yasaymiz. O'zingizni, yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Xayr, salomat bo'ling.